Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve men ihtedâ bihedihi ile yevmiddin ve ba'd. Allah subhanahu ve teala'dan medet söyleyip akide tahaviye dersimize devam ettiremiz. Hop. Şimdi Ebu Hanife rahimahullah'ını, Allah'ın sıfatlarını ispatlaştı etken geplerini okuyemiz. Ama arkan ve azo lafzları ve adavatlar, adavat degani odamni odamga ishlatsangiz, mesela mana qo'l, oyoqlar adavat deyiladi. Ya'ni olat, inson bir ish bajarish uchun ishlatilayotgan narsalar. O'sha arkonlar ham qo'l, oyoqlar, arkon, a'zo hammasi bir xil ma'noda adavatlar. Mana bu bilan nafi qiluvchilar ular ustun bo'ladi ala nafi ba'di sifati sabitati bil adillati qat'iyya. Qat'iy dalillar bilan sabit bo'lgan sifat ba'zi sifatlarni nafi qilishga shu bilan ular yo'l topadi. Ya'ni Alloh subhanahu va taoloning a'zosi yo'q deydida nimani inkor qiladi shu bilan? Qat'iy dalil bilan sabit bo'lgan sifatda, masalan, yad, vajh, nafs masalan, mana bularni inkor qiladi. Abu Hanifa rahimahulloh fiqh akbar kitobida aytadilarki, lahu yadun va vajhun va nafsun. Alloh taoloning qo'li bor, yuzi bor, nafs bor. Xuddi Alloh taolo Qur'onda zikr qilgani kabi min zikril yadi val vajhi va nafs. Xuddiki Alloh taolo Qur'onda yad va vajh va nafsni zikridan eslagani, zikr qilgani kabi. Fa huwa lahu sifa, u qanday aytgan bo'lsa, u Alloh taolo uchun sifat bo'ladi, kayfiyatsiz. Ya'ni bila kayf degani biz uni kayfiyat qanaqaligini bilmasdan. Biz uni qanaqaligini bilmaymiz. Aytilmaydiki inna yadahu qudratuhu va ni'matuhu deyilmaydi. Chunki undan sifatni ibtol qilish bor. Bu kimda aqidasi bu? Abu Hanifa rahimahullohning aqidasi. Bu juda ham ochiq gap bu. Bu juda ham ochiq gap. Endi mana shu gaplarni endi sharhlaganda boshlaydi u sharhni. Xuddi Qur'onni qanday tahrif qilishgan bo'lsalar, Abu Hanifaning gapini ham xuddi shunday tahrif qilishadi. Bunda deganda imom bunday demoqchi, mana bu gapida bunday demoqchi. Bundan ko'ra ochiq gap bo'ladimi? La naqulu inna yadahu qudratuhu aw ni'matuhu demaymiz deyapti. Shunday deb turgan joyda bu kishining gapini sharhlagan odamlar, ya'ni ne'mati deymiz, qudrati deymiz deb yana boshlaydi. U kishi aytib turibdilar bo'lmasa. Keyin gap topolmay qolganlari nima deydi? Biz to'xtagin, biz mazhabda Abu Hanifa mazhabidamiz, aqidada Maturidiymiz deydi keyin. Bu nima degan gap bu? Aqidada Hanafi emasmizmi biz? Abu Hanifani biz imom deb, aqidasi sog'lom deb u kishini imom deb tutmadikmi? Fiqhda bu kishining gapini olamiz, aqidasini olmaymiz degan gap bu imomni yerga urishmasmi bu? Bu nima degan gap bu? Mana bu aqidasida juda ham bir ochiq-ochiq aytgan gaplari. Hadallazi qalahu al-imam Abu Hanifa aytgan gaplar qat'iy dalillar bilan sabit bo'lgan. Imomning gaplari qat'iy dalillar bilan sabit bo'lgan. Alloh taolay aytadiki: "Ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yaday?" Qo'llarim bilan, ikkita qo'lim bilan yaratgan narsaga sajda qilishdan seni ey iblis nima man qildi? Deydi, bi yadayya tasniya qilib aytayapti, ikkita qo'lim bilan deyapti. Hadisda kelgan Alloh taoloning ikkita qo'li bor, ikkosi ham o'ng degan, chap qo'li yo'q. Ya'ni buni qanday degan narsani biz xayolimizga keltirmasligimiz kerak. Tashbih degan narsa odamning xayoliga kelmasligi kerak, chunki Allohning zoti kabi zot yo'q, xuddi shunday sifat kabi sifat yo'q. Va yerni hammasi val ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama. Qiyomat kunida Allohning qabzasi bo'ladi, ya'ni Allohning qabzasida bo'ladi. Was samawati matwiyatun bi yaminihi. Osmonlar Allohning qo'li bilan o'ralgan bo'ladi. Mana bu yerda hozir yamin qabda isbot qilinyapti. Va qala ta'ala kullu shay'in halikun illa wajhahu. Bu yerda nima isbot keldi? Vajh. Va yabqa wajhu robbika zul jalali val ikrom. Bu yerda wajhu robbika. Vajh bu yerda isbot keldi. Va qala ta'ala ta'lamu ma fi nafsi va la a'lamu ma fi nafsik. Meni nafsimdagi narsani sen bilasan, seni nafsingdagini men bilmayman. Iso alayhissalomning gapidan bu Alloh taologa nimani isbot qilyapti? Nafs sifatini isbot qilyapti. Va qala ta'ala kataba robbukum ala nafsihi ar-rahma. Alloh taolo o'ziga rahmatni bitib qo'ydi. Ya'ni bu yerda ala nafsihi de nafs sifati kelyapti. Va qala ta'ala wastana'tuka li nafsi. Bu yerda ham nafs. Va qala ta'ala va yuhazzirukumullohu nafsa. Bu ham nafs. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shafoat hadisida kelgan. Odamlar Odam alayhisalomga kelib, kelgan paytlarida u kishiga aytishadiki, xalaqakallohu bi yadihi. Alloh sizni o'z qo'li bilan yaratdi. Nimani isbot kelyapti? Yad va asjadalaka malaikatahu va allamaka asma kulli shay. Al hadis, uzun hadis, ya'ni shafoatul uzma hadisi bu. O'shanda Alloh o'z qo'li bilan sizni yaratdi degan joyi.
va endi mana bunday degan odamni tavili to'g'ri bo'lmaydi. Innal muroda bil yad al qudra, ya'ni yaddan maqsad qudrat degan gap to'g'ri kelmaydi. Chunki lima xalaqtu bi yadayya deganda o'z ikkita qo'lim bilan yaratgan narsa deganda sahih bo'lmaydiki, uni ma'nosi ikkita qudratim bilan deb yadni tasniya qilib aytish to'g'ri kelmaydi. Agar bu to'g'ri bo'lganda edi, iblis aytgan bo'lardiki, va ana aydan xalaqtani bi qudratik, meni ham qudrating bilan yaratgansan deyish to'g'ri bo'laydi iblisni. Chunki Alloh taolo hozir Odam alayhissalomni xossatan xususiyatini aytyapti, ya'ni boshqa maxluqotlardan, mavjudotlardan farqi nimada? Alloh o'z qo'li bilan yaratganligida. Va yana masalan Tavrotda Alloh taolo o'z qo'li bilan yozdi deyilgan. Alloh qo'li bilan yozib Tavrotni Musa alayhissalomga tushirib berdi deyapti. Mana bu narsa Tavrotni va Musa alayhissalomga xoslangan bir ne'mat ekanligi. Bunda agar boshqa narsadan farqsiz qudrati bilan bo'lsa, unda bizni yozgan xatimiz Allohning qudrati bilan bo'lmayaptimi? Allohni yaratishi, agar odamni yaratishi qudrati bilan bo'lgan bo'lsa, shaytonni yaratishi nima bilan bo'lgan? Unda Odam alayhissalom bilan shaytonni yaratilishida nima farq qoladi? Unda shayton aytishi mumkin ediki, mendan hech qanday afzal joyi yo'q ekanki, meni ham qudrating bilan yaratgansan, uni ham qudrating bilan yaratding deyishi to'g'ri bo'lib qolardi. Fala fadla lahu alayya bidalik, bu bilan meni ustimda odam uchun hech qanday fazil yo'q deyishi to'g'ri bo'lib qolardi. Iblis o'zini kufri bilan birga Robbisini jahmiylardan ko'ra tanuvchiroq bo'lib qoladi. Ular uchun Alloh taoloning mana bu so'zida dalil yo'q. Avalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Ular qaramadilarmiki, biz ular uchun qo'llarimiz qilgan narsalardan ularga chorvo hayvonlarini yaratib berganimizga, ular endi o'sha chorvolarga molik bo'lib turibdi deganda amilat aydina deganni dalil qiladi ular. Amilat aydina, mana qo'llar jam kelyapti deb. Chunki Alloh taolo qo'llarni jamladi, uni jam zamiriga izofa qilgan paytda. Nima uchun ikkita jam lafziy ikkita jam munosib bo'lish uchun? Lidalalati alal mulki val azoma, mulk va azomatga dalolat qilishlikka munosib bo'lish uchun. Valam yaqul aydiya demadi, ya'ni mufrad zamiriga izofa qilib, vala yadayna demadi, yatti tasniya qilib zamir jamga izofa qilib aytmadi. Shuning uchun ham bu narsa o'zi munosabat uchun. Falam yakun qavluhu mimma amilat aydina degani Alloh taolo lima xalaqtu biyadayya degan so'ziga o'xshash emas bu. Ammo lima xalaqtu biyadayyada nima ochiq nima kelyapti? Tasniya kelyapti. Bundan tashqari hadisda Alloh taoloning ikkita qo'li bor, ikkovasi ham o'ng qo'l degani o'zi shuni o'zi bizga nima sifatda isbotlashda yetadigan narsa. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Alloh Robb azza va jalla haqida aytadilarki, hijabuhun nur, Allohning hijobi nur. Agar Alloh taolo nurni, hijobni ochsa, Allohning yuzini nurlari Allohning basari, ya'ni ko'rishi ketib borgan xalqidan yetib borgan joygacha bo'lgan joyni kuydirib yuboradi. Ya'ni Alloh taoloning ko'rishi qaygacha yetib boradi? Butun nima bo'lsa hamma narsani ko'radimi? Ishtima qolmay kuyib ketardi degani. Demak, bu yerda Alloh taoloning hozir hijabuhun nur deganda keyin subhatu vajhihi da vajh sifati kelyapti mana. Vajh sifati shu. Walakin la yuqalu li hadhihi sifat. Lekin bu sifatlarga a'zolar yoki javorihlar yoki adavotlar yoki arkonlar deyilmaydi. Chunki rukun mohiyatda juzi. Ya'ni insonning rukunlari, masalan, insonning rukunlari a'zolarda aytayotgan bo'lsak, bu mohiyatda bir juzi bo'ladi. Alloh taolo u Ahadus Samad bo'lgan zot juzlanmaydi. Subhanahu va taolo val a'do'u fiha ma'na tafriqi va ta'diya. A'zolarda unda tafriq qilish, ya'ni farqli ajratish va a'zoga bo'lish ma'nosi bor. Alloh taolo mana bundan oliy bo'lgan zot. Va min hadzal ma'na qawluhu ta'ala, xuddi shu ma'noga tegishli yana Alloh taolo aytgan gap, allazina ja'alul qur'ana aydin. Ya'ni ular Qur'onni bo'lak-bo'lak qilishdi. Bir joyga iymon keltiramiz, bir joyga iymon keltirmaymiz deb. Val jawarihu fiha ma'nal iktisabi val intifa. Jawarihlarda unda kasb qilish va foydalanish ma'nosi bor. Ya'ni bu ham Alloh taologa to'g'ri kelayotgan narsa emas bu. Va adovatlar ular alatlarki allati yantafiu biha yuntafau biha fi jalbil manfa, manfaatni olib kelishda va zararni qaytarishda foydalaniladigan alatlar. Bularda bu ma'nolarda har biri Alloh taolodan nafi qilingan, Allohga to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun ham buni zikri Alloh taoloning sifatlarida kelmagan. Alloh taoloning adovatlari bor, Allohning azolari bor, juz rukunlari bor deb kelmagan bu isbotda.
Şer'i lafzlar sahihatul mani, manası sahih. Şer'i lafzlar mesela Allah'ın kulu değildi mi? Şer'i lafz bu. Allah'ın vecihi değildi, nefs değildi mi? Şer'i lafz bu. Bunun manası sahih. Ve fasit ihtimalatlardan salomat. Şunun için vacib bo'ladi ki bu biz şer'i lafzlardan burilmasligimiz, ya'ni burilmaslik kerak bo'ladi. Nafyan va isbotan. Na nafi qilishda, na isbot qilishda. Masalan, nafi qilishda Alloh jism emas demasligimiz kerak. Va isbotda jism ham demasligimiz kerak. Ya'ni bu narsani shar'iy lafz kelmadimi? Alloh jismmi, jism emasmi? Degan narsaga javobimiz nima bo'ladi? Bu aslidan bu savol g'ayri varid. Bunaqa narsa Alloh taolaga ishlatishi noto'g'ri. Nima uchun? Chunki jism desang ham xato qilasan, jism emas desang ham bitta xatoni qilasan. Shariatda kelmagan bu narsa, buni ishlatma deyiladi. Li alla yusbata ma'nan fasid. Sababi fosit ma'no isbotlanib qolmasligi uchun yoki sahih ma'no nafi qilinmasligi uchun. Bu lafz mujmal lafzlarda har biri muhiq va mubtil uchun bitta katta nishon bo'ladi, ya'ni maqsad bo'ladi. Haqni gapirgan odam uchun ham o'rda bo'ladi, mubtil uchun ham o'rda bo'ladi. Ya'ni haqni gapirgan odam mana u ma'nosini haqni qasd qilib aytsa, mubtil botilini qasd qilib shuni aytadi. Ayni siz aytgan narsani mubtil ham gapirib tursa, bu fitna bo'ladi bu. Odamlar uchun bu fitna bo'ladi, bu noto'g'ri narsani chiqarish bo'ladi. Xo'p, ammo lafzul jihaga kelsak endi, Alloh taoloning jihatu sit o'rab turmaydi deildi-ku matnda. Jihat o'rab turmaydi. Jihat o'zi nima degani? Faqat yurodu bihi ma huwa mavjud. Bundan jihat deganda mavjud bo'lgan narsa iroda qilinadi va gohida undan ma'lum narsa iroda qilinadi. Ma'lumki annahu la mavjuda illa al-xoliq wal makhluq. Yo xoliq bor yo makhluq bor. Agar jihatdan mavjud ish, ya'ni vujudiy ish agar iroda qilinayotgan bo'lsa, Alloh taolodan boshqa bu demak makhluq bo'lib qoladi. Alloh taoloni hech bir narsa hasr qilib o'rab turmaydi va biror narsa Allohni ihota qilmaydi, maxluqotlardan biror narsa Alloh taoloni ihota qilib turmaydi. Ta'alallohu an zalik. Alloh taolo bundan buyuk zot. Va in urida bil jihati amrun adami. Agar jihat deganda adamiy ish iroda qilinayotgan bo'lsa, hada ma fawqal alam. Bu olamdagi, olamdan yuqoridagi narsa, alamiy narsa jihat deganda o'sha bo'ldi, hamma narsa tugagandan keyingi narsani aytyapmiz degani. Bu yerda faqat yolg'iz Allohdan boshqa hech narsa yo'q. Allohdan, chunki xalq bor, maxluq bor. Maxluqlar bo'ldi, qoldi pastda, tepada Alloh taolo. Agar aytilsa-ki innahu fi jihatin bihadzal i'tibor. Mana shu e'tibor bilan Alloh taolo jihatda deyapmiz desa, bu to'g'ri gap. Ya'ni Alloh yuqorida degani. Mana shu e'tibor bilan Alloh xuddi Alloh makoni degani ham shu gap, shu ma'no bo'ladi. Agar shu jihat bilan bo'lsa, Alloh yuqorida, maxluqotlarda ajralgan tomonda demoqchi bo'lsa to'g'ri. Anahu uni ma'nosi annahu fawqal alam degani bo'ladi. Haythu intahatil makhluqot, ya'ni maxluqotlar tugadi, Alloh taolo hammani yuqorisida, alin alayhi, undan yuqorida. Mana shu yerda ozroq tushuntiraylik. Masalan, mana shu narsa mana. Bir mavjud narsa. Buni jihati bormi yo'qmi? Jihati bor. Jihat qani? Mana tomon jihat. Aytaylik, jihatni mana u narsa deylik mana. Vujudiy narsa desak shunday bo'ladi-da. Vujudiy narsa deytgan bo'lsak, mana uni masalan o'ng tomoni mana shu jihat. Chap tomoni yana bitta jihat bu. U ham vujudiy narsa. Demak, vujudiy bo'lgandan keyin nima bo'ladi? Maxluq bo'ladi. Vujudiy bo'lgandan keyin bor narsa bo'ladi. Agar maxluq bo'ladi, demak bu mana uni jihati bo'lgani bor degani, buni maxluqlar o'rab turadi degani, bunday aytganingizda. Tepa taraf, past taraf, o'ng chap, oldi orqa tarafi da mavjud bo'lgan taraflar o'rab turadi. Agar bunday deydigan bo'lsak, ma'lumki bizda vujudda xoliq bor, maxluq bor. Xoliq bor, maxluq bor. Xoliq degani maxluqdan boshqa ajralgan zot deganimi? Demak, agar biz jihatda vujudiy narsa deytgan bo'lsak, u Alloh taolodan ajralgan bo'ladi-da. Hamma biz jihat degan narsalar pastda qolib, Alloh jihatdan tepada bo'ladi. Chunki buni vujudiy narsa deganimizdan keyin u Alloh taoloni bu narsa o'rab tura olmaydi. Jihatlar o'rab tursa, maxluqotlar bu yoqda ham bitta maxluq, bu yoqda ham bitta maxluq, hamma tomondan maxluqotlar Alloh taoloni o'rab turibdi degan narsa bo'ladi. Alloh taolo bundan buyuk zot. Maxluqotlarni ichiga kirdi degan narsadan Alloh akbar bo'lgan zot, buyuk zot. Demak, bitta gap qoladiki, jihat agar vujudiy narsa deytgan bo'lsak, maxluq bo'ladi va Allohdan ajralgan, pastda qolgan narsa bo'ladi. Alloh hamma narsani yuqorisida.
Bu doğru mana, agar shu jihatdan aytsakki, Alloh taolo jihatda deganimiz yuqori ma'noda aytgan bo'lsak, butun jihatlar pastda qoladi-da, Alloh taolo yuqorida bo'ladi. Keyin yog'ida jihat degan narsa bo'lmaydi. Alloh taolo tarafda jihat degan narsa bo'lmaydi. Endi jihatda agar adamiy narsa desak, nima bo'ladi? Adamiy narsa deysizki, masalan, mana u narsa shu yerda turibdi. Uni mana u tomonida nima bor desak, jihatda masalan, o'ng tomoni jihati hech nima yo'q yerda. Shu jihat degani hech nima yo'q tomon. Hech narsa yo'q deyiladigan bo'lsa, salbiy narsa bu narsa. Deydigan bo'lsak, bu ham qanaqa ma'noda bo'ladi? Salbiy narsa deydigan bo'lsa, bu yerda hech narsa yo'q. Demak, Alloh subhanahu va taoloning jihati yo'q degani, jihati yo'q degani mahluqotlar hech bir narsa Alloh taoloning atrofida yo'q, o'zi xalqdan ajralgan degan ma'no bo'ladi. Shu nimada jihat degan narsada biz jihatni birinchidan nisbiyligini tushunishimiz kerak. Jihat bu bandalarga, mahluqotlarga ishlatilganda nisbiy ma'noda ishlatiladi. Masalan, men qaysi tarafdaman? Nisbatan masalan Abbosga nisbatan men oldi tarafdaman. Yoki kimgadir nisbatan men o'ng tarafdaman, chap tarafdaman, kimdadir orqasidaman masalan. Yuqorimizdagi odamlar uchun pastda deyiladi. Pastni, pastki qavatda yashayotgan odamlar uchun men yuqoridaman. Qarang, bitta odam bir vaqtda o'zida oltita tarafni nisbati berilyapti. Birov o'ngda deyapti, birov chapda deyapti, birov yuqorida, birov pastda deyapti. Hammasini gapi to'g'ri, nima uchun to'g'ri? Chunki bu nisbiy narsa, kimga nisbatan bo'layotgan narsa. Shu nisbat bilan qaraganda Alloh taolo qaysi tarafda desa nima deymiz? Alloh yuqorida deymiz. Ayna Alloh degan savol to'g'ri bo'ladi o'shanda. Alloh qaysi tarafda? Bizga nisbatan Alloh qayerda? Bizga nisbatan Alloh taolo yuqorida. Fawqal alam. Alloh taolo olamdan yuqorida, arshdan tepada Alloh taolo. Mana bu narsa to'g'ri ma'no bu. Bu sahih ma'no bu. Va nufatu lafzil jiha. Jihat lafzini nafi qiluvchilar alladina yuriduna bidzalika nafyal ulu. Ular uluvni nafi qilishdi bu bilan iroda qilayotgan odamlar. Dalillari jumlasidan ular zikr qilishadiki, annal jihati kullaha makhluqa. Jihatlarning hammasi makhluq, Allohning makhluqlar urab turibdi degan bo'lamiz jihatni isbot qilsak deydi-da ular. Va annahu kana qabla al-jihat, Alloh taolo jihatdan oldin ham bor, chunki makhluqotlardan oldin Alloh taolo bormidi? O'sha paytda jihat yo'q edi. Alloh taolo keyin jihatni chekirib qolgan emas deydi. Va annaman qol, kimki aytsaki innahu fi jihatin yalzamuhu al-qaul, Alloh taolo bir jihatda desa unga olamdan biror bir narsani qadimiyligini aytish lozim bo'lib qoladi deydi. Chunki Alloh taolo bo'lgan paytda ham bir jihatda bo'lgan bo'lsa, Allohning vujudi bor paytdagi jihat bo'lgan bo'ladi. Jihat bo'lgan bo'ladi va u qadim bo'lib qoladi. Shu gap chiqadi deydi. Aw annahu kana mustagniyan anil jihat, yoki Alloh taolo jihatdan behojat edida, keyin unda jihatda paydo bo'ldi deydi. Jihatda keyin hojat paydo bo'ldi deydi. Bu ikkalasi ham noto'g'ri narsa. Bu lafzlar va shunga o'xshashlar innama tadullu ala annahu laysa fi shay'in minal makhluqot. Alloh taolo makhluqotlardan hech bir narsani ichida emas degan narsaga dalolat qiladi. Sawa'un samma jihatta sumiya jihatan aw lam yusamma. Bu jihat deb ismlanadimi, ismlanmaydimi farqi yo'q. Bu haq narsa bu. Bu gap to'g'ri. Alloh taolo hech bir makhluqotlarni ichida emas. Bu gap to'g'ri. Lekin jihat bu vujudiy ish emas. Vujudiy ish emas, balki amrun i'tiboriy. E'tiboriy ish, ya'ni e'tiboriy degani nima degani? Nisbiy narsa, e'tiboriy. Qaysi e'tibor bilan aytishga qaraydi? Shak shubha yo'qki, jihatlarni nihoyasi yo'q. Va ma la yujadu fiha la nihoyata lahu. Jihatda vujudga kelmagan, topilmagan narsani nihoyasi yo'q. Falaysa bi mavjud, ya'ni va ma la fi ma la nihoyata lahu. Uni nihoyasi yo'q bo'lgan narsada, vujudda yo'q bo'lgan narsani narsa falaysa bi mavjud. U mavjud emas bo'ladi. Ya'ni va ma la yujadu fi ma la nihoyata lahu. Fi ma shu. Fi ma la nihoyata lahu, uni nihoyasi yo'q bo'lgan narsada topilmaydigan narsa, ya'ni nihoyasi yo'q bo'lgan narsada topilmasa, demak u yo'q degan narsa bo'ladi. Ya'ni u salbiy narsa bo'lgandan keyin o'zi asli adamiy bo'ladi, u narsa yo'q degani bo'ladi. Lekin baribir bizga bitta narsani, xotirjam bitta narsani beradiki, ahli botillar nimadan kelib chiqqan, ular qayerdan pand yegan. Shu narsani tushunamiz-da biz. O'shanda bayon qilishda ularni nima demoqchi bo'lganligini tushunasiz va o'sha xato qayerdan ketganligini tushunasiz. Ana shu narsaga keyin qadam bosmaymiz biz. Shu foyda shu.
va qavli shayx rahimahulloh taala la tahvihi al jihatu sitt kasair al mubtada'at. Alloh taoloni xuddi boshqa mubtada degani ya'ni maxluqot, mavjudot deganida. Oldin yo'q bo'lib, keyin paydo bo'lgan narsalar. Bu Allohdan boshqa hamma narsa. Xuddi boshqa narsalar kabi oltita jihat uni o'rab turmaydi degan gapi haq bu. Shu e'tibor bilanki bi'atibar annahu la yuhitu bihi shay'un min makhluqatihi. Alloh taoloni makhluqotlardan hech bir narsa o'rab turmaydi. Balki Alloh taolo har bir narsani ihota qiluvchi zot va har bir narsadan yuqori zot. Bu ma'noni shayx rahimahulloh iroda qilgan narsa shu. Hali kishini gapida keladi annahu ta'ala muhitu bi kulli shay'in va fawqahu. Alloh taolo har bir narsani ihota qiluvchi va har bir narsadan yuqorida deb. Agar ikkita gapini o'rtasini jamlasak va huwa qawluhu la tahwihi al-jihatu sittu kasair al-mubtada'at bilan. Mana bu gapi, ya'ni annahu ta'ala muhitu bi kulli shay'in va fawqahu o'rtasi jamlansa va bayna qawlihi muhitu bi kulli shay'in va fawqahu jamlansa ulima anna muradahu anna Alloh ta'ala la tahwihi shay'. Bu kishini maqsadi, musannifning maqsadi aytmoqchiki, Alloh taoloni hech bir narsa o'rab turmaydi demoqchi va biror narsa Allohni ihota qilmaydi, xuddiki boshqalari boshqa maxluqotlar uchun bo'lgandek. Va annahu ta'ala huval muhitu bi kulli shay. Alloh taolo har bir narsani o'rab turuvchi, har bir narsadan yuqori zot degani. Lekin u kishining gapida ikkita narsa qoladi tushuntirishimiz kerak bo'lgan narsa. Birinchisi, bu lafzga o'xshagan narsani ma fihi min bunda ijmol va ehtimol bo'la turib bo'lgan narsani mutlaq ishlatib yuborish. Kana targuhu aula, buni ishlatmagan yaxshiroq edi. Biz o'zi boshdan shu narsaga nima qildikki, o'sha istilohda botilga eshik ochilish imkoni bor bo'lib qoladigan narsalarni eshigini ochib qo'ymaslik kerak. Qur'on va sunnada bo'lgan narsa bilan to'xtash kerak. Hozir mana bu narsada o'sha tarki avlo edi va illa tusullita alayhi, agar unday demakki tarqi me ishlatayotgan bo'lsak, endi u kishiga boshqa tomondan ustunlik qilinadi. Ya'ni botillar u kishiga kelib turib, bo'lmasa men bunga nima deysan? Va ulzima bit tanaquzi fi isbat al-ihatati wal-fawqiyati wa nafi jihati al-ulu. Bu yerda hozir ihota bilan fawqiyatni isbotida va ulu jihatini nafi qilishlikdagi tanaquz bilan ilzom qilinadi. Ya'ni bir jihatdan Alloh taolo ihota qilib turibdi va fawq deyiladi. Bir jihatdan Alloh ulumas deyiladi. Jihati yo'q degandan keyin shu bo'ladi. Alloh taoloni jihat o'ramay, jihatda emas Alloh taolo desa, agar Allohni fawqiyatini inkor qilishib qoladi. Bir tomondan Alloh taolo hamma narsadan yuqori, bir tomondan ya'ni makhluqotlarda hammasidan Alloh taolo fawqal makhluqot, bir tomondan olsa, bir tomondan bo'lsa, Alloh taoloni jihati yo'q desa tanaqqus bo'lib qolyapti. Ya'ni Alloh taolo yuqorida va yuqorida emas degan narsa chiqib qoladi, tanaqqus bilan ilzom qilinadi. Sen gapingda mana shu narsa chiqadi deyiladi. Va in ujiba anhu bima taqaddama, agar endi unga javob bersak-ki, oldin o'tgan narsa bilan min annahu innama nafa an yahwiyahu shay'un min makhluqatihi, bu kishi Alloh taoloning makhluqotlardan biror narsa Allohni o'rab turishini nafi qilgan edi deb javob bersa, agar yo bu kishining maqsadi shu Alloh taolo bu ulu va fawqiyat sifatini inkor qilish emas. Alloh taolo makhluqotlarni hammasini o'rab turibdi, Alloh va makhluqotlardan hech bir narsa Allohni o'ramaydi demoqchi bu kishi desa, agar o'shanday bo'lsa, agar fal'iyatisomu bil alfoz shar'iyya aula, shar'iy lafzlarni mahkam ushlab o'shani tutib qolish aula bo'ladi. Undan ko'ra Alloh taolo yuqorida degan narsaga istavo alal arshda ayting, fis samad oyatlari dalillarini ayting, va la yuhituna bihi ilma, hech kim Alloh taoloni ilm jihatdan ihota qila olmaydi degan narsalarni ayting, shar'iy istilohlarda kelgan narsani ayting, qutulasiz. Tamom. Hech bir mahzur chiqmaydi undan. Bu birinchisi. Ikkinchisi anna tushundigan birinchi ish keldi. Birinchi ish kelda o'sha u kishining ikkita gapi xuddi tanaqqusga o'xshab qoladi-da. Ikkosini jamlaganda shu nima bo'lib qoladi, lekin aytayaptiki, o'sha istilohda mana shu lafzni itloq mutlaq ishlatib yuborishda birinchi jihatni Alloh taoloni jihatda emas degan narsani aytib yuborishidan mana shunaqangi gap chiqadi. Ikkinchidan anna qawluhu kasairil makhluqot, xuddi kullul makhluqotlarga o'xshab Alloh taoloni xuddi boshqa makhluqotlarni jihat o'rab turganiga o'xshab Allohni jihat o'ramaydi desak, agar bundan chiqadiki, butun makhluqotlarni hammasini jihat o'rab turadimi? Masalan, hozir bizni jihat o'rab turibdimi, yo'qmi? Jihat o'zi jihat nima? Vujudiy narsami, salbiy narsami, adamiy narsami?
agar jihat vujudi deydigan bo'lsak, endi qarang, jihat vujudi deydigan bo'lsak, hozir bizni tepamizda nima bor? Osmon bor. Masalan, faqat bitta osmon jihatini aytaylik. Osmon bor. Osmon tepasidachi bo'shliq borda, keyin yana bitta osmon bor. Undan keyin yana bo'shliq borda, yana bitta osmon bor. Undan keyin yana bo'shliq borda, yana osmon bor. 7 qat osmon. Uni ustida kursi bor, uni ustida suv bor, uni ustida ars bor. Ars tepasida nima bor? Ars tepasida, arsni tepa jihati nima endi u? Tushunyapsizlarmi? Vujudiy narsa deyotgan bo'lsak, ma'noda bor narsa bo'ladi. Shu bor narsani mana shu kitobni qayerga qo'ysam, o'sha jihati shu bo'ladi. Masalan, o'ng jihati, o'ng tomoni, yuqorisi, chap tomoni va hokazo jihat bo'ladi. O'sha jihatida mana endi mana o'sha jihatda agar biz adamiy narsa deyotgan bo'lsak, uni tepasida hech narsa yo'q degani, jihat degan narsaning o'zi yo'q bo'ladi. Ya'ni arshni tepasida hech narsa bo'lmay qoladi. Hozir agar vujudiy narsa deyotgan bo'lsak, qisqasi arshni tepasida yana vujud jihat borsa, nima u degan savol bo'ladi. Uni aytsak agar arshdan tepada bitta nima bo'lgan bo'ladi? Bitta mavjudot, bitta maxluq bo'lgan bo'ladi va uni tepasida nima bor degan savol chiqadi yana. Bu tasalsul bo'ladi. Tasalsul botil, ya'ni eng maxluqotlarda tepasi nima bo'ldi? Arsh bo'ldi. Demak, arshdan tepada maxluq yo'q. Tepa arshdan tepa Alloh taolo arshdan yuqorida deyildi. Alloh arshdan yuqorida. Shunday bo'lgandan keyin muallifning gapi sa'iril mahluqot mubtada'at degan gapida sa'irni kullu ma'nosida ishlatsak, agar kullul mubtada'atlarni jihat o'rab turadi degan gap to'g'ri bo'ladimi yo'qmi? Noto'g'ri qoladi. Masalan, arshni jihat o'ramaydi. Arsh o'sha nimalarni tepasida, hamma mahluqotlarni tepasida. Ya'ni arshni sathi deylik ana. Arshni sathini tepa tarafini tepa tarafini tepasi yo'q deganida, endi bu tepa tarafini tomoni yo'q degani. Jihati yo'q degan narsa chiqib qoladi. Agar uni jihati bor desak, uni tepasida bitta narsa bo'lsa, agar uni tepasida bitta narsa bo'lsa, u narsa arshdan yuqorida bo'ladi va uni tepasida nima bor degan savol chiqadi yana. Va ketaveradi mana shuni. Tasalsul botil. O'zi mahluqotlarda, mavjudotlarda masalan, ba'zilari to'g'ri jihat bilan o'ralib turadi. Ba'zilarini ba'zi joyini jihati yo'q degani. Masalan, arshni tepa tarafida u jihati yo'q degan narsa chiqadi. Ana shunday kasairil mubtada'at yufhamu minhu annahu ma min mubtada'in illa wa huwa mahmiyun. Biror bir mubtada paydo qilingan narsa yo'qki, illa u o'ralgan degan narsa chiqadi. Bu gapda nazar bor. Noto'g'ri gap bu. Fa innahu in arada annahu mahwiyun bi amrin wujudi. Chunki agarda u kishi aytmoqchi bo'lsa-ki, bu vujudiy ish bilan o'ralgan, ya'ni vujudiy degani bor narsa, mana bunga o'xshagan jihatli degani o'sha vujudiy narsa bo'layotgan bo'lsa, bu mumkin emas. Chunki olam boshqa bir olamda ichida emas. Olam nima? Boshqa bir olamda ichida emas. Va illa lazim tasalsul. Agar olamda ichida desak, tasalsul bu, u olam nimani ichida? Agar har bitta mavjudotni bitta jihat o'rab turibdi desak, masalan, hozir bir olamni bitta jihat o'rab turibdi desak, u jihatni nima o'rab turibdi keyin? Vujudiy narsa desak, uni ham nimadir o'rab turish kerak, uni ham nimadir o'rab turish kerak, qavat jihat bo'lib ketaveradi hamma joy. Vujudiy narsa deyotgan bo'lsak, tasalsul kelib chiqyapti. Va illa lazimat tasalsul. Va in arada amran adamiyan, agar adamiy ish deydigan bo'lsak, falaysa kullu mubtada'in fil adam. Adamiy narsa deydigan bo'lsak, har qanday mubtada degani yangi paydo qilingan, yo'qdan paydo qilingan narsa adamlikda emas. Bal minha ma huwa dakhilun fi ghayrihi. Ulardan ba'zilari boshqasini ichida, xuddi osmonlar va yer, bu adamni ichidami yoki vujudni ichidami? Vujudni ichida, adamiy narsada emas. Va shunga o'xshagan va minha ma huwa muntahal mahluqat. Ba'zilar mahluqotlarda tepasi bor, kal arsh, kasathil alam. فسطح العالم ليس في غيره من المخلوقات. Demak, olamni sathi mahluqotlardan boshqasini ichida emas u. Olamni sathi, ya'ni arshni sathi mahluqotlarning ichida emas, eng yuqorisida. Bu tasalsulni uzish uchun shunday demasak bo'lmaydi kamataqaddam. Ya'ni bo'lmasa uni yuqorisida desak, yana nimadir keladi, yana nimadir tugamaydi. Va yumkinu an yujaba an hada al-ishkal. Endi bu ishkalga javob berilishi mumkinki, sa'ir degani baqiya ma'nosida, ya'ni g'olib ma'nosida. Ko'pchilik mahluqotlarga o'xshab desa,
la bi ma'nal jami' ma'nosida emas, ya'ni kullul mubtada'at emas, g'olibul mubtada'at bo'ladi. Bu asli ma'nosi shu sa'irniki. Va min husur ham xuddi shundan, va huwa ma yubqihi sharibu fil ina. Sur degan ichuvchi odam idishda qoldirgan narsa sarqiti, ya'ni qoldirgan narsasi. O'shanda maqsadi g'olibul mahluqot bo'ladi, hammasi masla jami'aha. Chunki sa'ir g'olibga dalolat qiluvchiroq bo'ladi jami'ga bo'lgan dalolatidan ko'ra. Ya'ni jami'ga bo'lgan g'olib dalolatidan ko'ra g'olibga bo'lgan dalolati ko'proq. Fayakunul ma'na, o'shanda ma'no shunday bo'ladiki, anna Alloh taolo g'oyru mahviyin kama yakunu aktharul mahluqoti mahviyan. Alloh taolo o'rab turilgan emas, xuddiki aksar mahluqotlar o'rab turilgan bo'lgani kabi. Masalan, yer o'rab turilibdi. Osmon o'ralgan, ha? Quyosh, oy bular o'ralgan hammasi. Ya'ni atrofidan har tarafidan narsalar o'rab turibdi. Har tarafidan. Lekin arshchi arshdi. Past tarafida narsa bo'lgan bilan, lekin tepasida hech narsa yo'q. Tarafida. Agarda adamiy narsa deyotgan bo'lsak, shunday bo'ladi. Ya, birinchidan adamiy deyotgan bo'lsak, hamma mahluqotlar adamiy emas tarafi. Chunki yer masalan, yerda taraf bu tarafida nima bor, bu tarafida nima borsa, nimadir bor baribir yerda. Hamma jihatda, masalan, odamni tarafida bizni jihat tarafimiz o'rab turadi. U taraf, bu taraf hammasi bor. Lekin arshda unaqa emas. Shuning uchun ham g'olibul mahluqot desak to'g'ri keladi. Ya'ni ko'pchilik mahluqotlarni o'rab turgani kabi Alloh taolani hech narsa o'rab turmaydi. Bal huwa g'ayru mahwiyin bi shay. Alloh taolo hech bir narsa bilan o'ralgan emas. Alloh taolo bundan yuqori bo'lgan zot. Wala yuzannu bi shay shayx rahimahullohga u kishi mana bunday deb aytayotgan toifadan deb o'ylanilmaydi. Inna Alloha laysa dakhilal alam wala kharijahu deb ikkita naqizni ham nafi qilib aytayotgan odamni tushunmaymiz u kishini biz. O'ylamaymiz. Ya'ni olamni Alloh taolo olamni ichida emas, tashqida emas. Bu Mu'tazililarning aqidasida bu. La dakhilal alam wala kharijahu deb ikkita naqizni ham nafi qilib aytadi. Ya'ni naqizni nafi qilish degani nima degani? Masalan, vujud bilan adam naqiz. Ya'ni la yastami'ani ma'an va la yartafi'ani ma'an, naqiz degani ikkov birga jamlanmaydi va ikkov birga ko'tarilib ketmaydi. Naqiz degani shu, ammo zid bo'lsa-chi? Zid. Ya la yastami'ani ma'an valakin yartafi'ani ma'an. Masalan, oq bilan qora. Oq bilan qora jamlanmaydi, lekin ikkov ham ko'tarilib ketishi mumkinmi? Ikkov ham bo'lmay sariq yashil bo'lishi mumkin-ku, oq emas, qora emas. Oq emas, qora emas bo'lishi mumkin, qizil, sariq, boshqa ranglar bo'lishi mumkin. Ammo naqiz bo'lsa, la yastami'ani ma'an va la yartafi'ani ma'an. Ikkov birga ko'tarilib ketmaydi, albatta bittasi bo'lishi kerak. Misol uchun yana yaxshi yomon masalan. Yo yaxshi bo'ladi, yo yomon bo'ladi. Yoki vujud bilan adam masalan, yo bor bo'ladi, yo yo'q bo'ladi. Yo u yo bu. Yo u yo bu bo'ladi. Yo uylangan yo uylanmagan masalan. To'g'rimi? O'rtada bo'lishi mumkinmi? Uylangan ham, uylanmagan ham. Ana shunday, o'sha naqizni nafi qilish bilan olamni tashqarisida emas, ichkarisida emas deb aytadigan toifalardan deb o'ylamaymiz shayxni biz. Shayx Tahoviy rahimahulloh, u kishi imomlardan o'sha, u kishi bu aqidasini Abu Hanifa va sahibaynda aqidasidan olgan. Aqida Tahoviyani Abu Hanifa va sahibaynda aqidasidan olgan. U kishiga bunaqa narsa o'ylanilmaydi. Hech qachon Alloh taoloning jihat o'rab turmaydi deganda buni nazarda tutmoqchi emas u kishi. Xuddiki ba'zi shorihlar shunday deb o'ylagan, u kishi shunday degan deb. Balki maqsadi anna Alloh taolo munazzahun an yuhita bihi shay'un min makhluqatihi. Alloh taolo makhluqotlardan biror narsa uni o'rab turishdan pok demoqchi. Au an yakuna muftaqiran ila shay'in minha. Yoki makhluqotlardan biror narsaga muhtoj bo'lishdan pok Alloh taolo demoqchi. Masalan, arsh yoki shunga o'xshagan narsalar. Ba'zilar Alloh taolo arshda istivo qildi desa, arshga muhtoj bo'lib qoldi. Arshni olib tashlasa Alloh tushib ketadimi? Alloh arshdan oldin qayerda edi? Agar arshni ustiga istivo qildi desa, Alloh taolo arshga muhtoj bo'lib qoladi. Xuddi odam kursiga muhtoj bo'lib qolgandek. Hozir kursini olib tashlasa men yiqilib ketaman. Kursi bo'lmasa o'tirishga joy topolmayman. Degandek o'ziga xuddi kursini o'tirayotgan ehtiyojiga o'xshab Alloh taoloning arshga bo'lgan ehtiyojini chiqaradi. Bu o'tta johillik va o'ta mushabbihalikni ayni ko'rinishi bu. Shuning uchun ham doim aytamizki, o'sha Allohni sifatini inkor qilayotgan odamlardagi birinchi muammo nima? Tashbih muammosi. Undan keyin ta'til muammosi keladi. Avval o'zicha o'xshatadi, masalan, yer desa, Alloh taolo masalan osmonda desa, yuqorida desa, yerda turibdi, yerdagi pastdagi odam
hozir boshi pastga qarab turibdi, osmon qayda desa pastni ko'rsatadi, bu yoqdagi odam buni ko'rsatadi, bu yoqdagi odam buni ko'rsatadi. Demak, osmon aylanasiga bo'layotgan bo'lsa, Alloh taolo osmonda degan odam bu tomonni ko'rsatadi, bu yoqdagi odam bu tomonni ko'rsatadi, hamma tomonda Alloh bo'ladimi deb turib, o'zicha bitta narsani isbotlagan kishidek bo'lib aytyapti. Bu odam o'sha avvalambor o'zini mushabbihaligini aytgan bo'ladi bu bilan. Bunaqa qilib turib, Alloh taoloni jihatini tashbih qilib turib, yoqda bu yoqda deyilmaydi. Alloh taolo yuqorida, mahluqotlarni, mavjudotlarni hammasini yuqorisida. Agar yerni nisbatini olsangiz, bu narsa o'zi yo'q bo'lib ketadi. Yer bitta zarracha tomchicha ham bo'lmay qoladi. Yerni nimasini hajmini oladigan bo'lsak, agar quyosh oldida yer qanday? Quyosh katta-katta planetalar oldida qanday? U planetalar osmonda oldida qanday bo'ladi? Osmonga xuddiki bir qo'yilgan ziynatdek bu narsalar hammasi. Ziynat bo'lib qoldi. Inna ja'alna zayyana sama'a sama'a dunyo bizinatinil kawakib. O'sha yulduzlar bilan ziynatladik. Alloh taolo shuncha katta maxluqotlar bilan, mavjudotlar bilan osmonni ziynatladi. Endi osmonni kattaligini ayting. Osmon kursini oldida qanday qoladi? Bu 7 qat osmon va yer kursini oldida xuddi cho'l joyiga tashlangan bitta savutni halqasiga o'xshab qoladi dedilar. Ka halaqatin fi ardil falat. Halaqa degani savutni nimasi? Bitta halqasi. Kursi arshda oldida shunday qoladi. Alloh arshdan yuqorida. O'sha hajmda siz tasavvur qilib ko'ring. Mahluqotlarni tasavvur qiling, tasavvuringizga sig'maydi bu narsa. Shunchalik kattaki osmonlar va kursi va arsh shunchalik kattaki, u faqatgina yuqorida deyishdan boshqa narsa qolmaydi o'zi. Bu narsa o'zi tashbihni nimasiga kirgandan keyin aql yetmaydigan narsaga kirib, shunaqa muammolarga kiriladi. Va fi subuti hazal kalam an al-imam Abi Hanifa nazar. Endi bu gapda Abu Hanifadan sobit bo'lishida nazar bor. Abu Hanifa Alloh taolo daxil al-alam, xorij al-alam deydigan odam bo'lmagan u kishi. Alloh taolo la daxila alam va la xorijahu degan toifa bo'lmagan. Chunki u kishini zidlari, dushmanlari qotshannahu alayhi bi ashya'a ahwana minhu. Bundan ko'ra yengilroq narsa bilan u kishiga u butun hujum qilgan. Ya'ni butun ayyuhannas savorishga u Abu Hanifa masalan iymonni masalasida mana xilof qildi. U murji'a bo'ldi deb Abu Hanifaga qancha gaplar otilgan. Arzimagan hali u kishi aytmagan narsasini aytdi deb qancha narsalar otilgan u odamga. Murji'a deb turib, masalan Abu Hanifa rahimahullohni o'sha imom u kishi qana murji'alikda hidi ham kelmaydigan kishi u kishi. Lekin irjo bilan ayblangan u kishi. Arzimagan narsalar bilan ayblanganda u kishi bundan ko'ra yengilroq narsalar bilan. Agar ular bunday kalomni Abu Hanifadan eshitib qolsa, la daxilal alam va la xorijal alam Alloh taolo deb aytganini eshitib qolsa, agar lasha'a anhum ulardan bular tashniyalari u kishini ziddiga alayhi bihi mana shu gap bilan sababi bilan u kishini ziddiga ularni ayblashliklari juda tarqab ketardi, hamma joyda bu gap bo'lib ketardi. Abu Muti'in al-Balxi Abu Hanifadan naql qiladi isbatul uluni, ya'ni Alloh taoloni uluni oliy tepadaligini isboti. Bu hali zikri inshaalloh keladi. Mana bu kalomni zohiri uni nafisini taqozo qiladi. Ya'ni la daxilal alam va la xorijahu degan gap nimani? Uluni nafisini taqozo qiladi. Ya'ni buni aytgan odam Alloh taoloning uluvini inkor qilgan bo'ladi. Bu mu'tazililar aytadi bu gapni. Buni misli bilan na kitob ham, na sunnat ham kelmagan. Ya'ni Qur'onda Alloh taolo na osmonda, na yerda, na yoqda, na xorijal alam, la daxilal alam deb kelmagan. Bunaqa narsa. Alloh taolo Qur'onda kelgan narsa istava alal ars deb keldi, fis sama deb keldi. Falizalika qultu, shuncha ham aytamanki, inna fi subutihi anil imam nazar. Nazara. Bu gapni Abu Hanifadan sobit bo'lishida nazar bor va balki avlosi uni mutlaq aytishda to'xtash kerak. Chunki kalom uni misli bilan bo'lgan kalom xatar, ya'ni Alloh taoloni unaqa bunaqa jihati haqida gapirishda to'xtash kerak. Bi xilofil kalam bi mavorida ani shariya. Shariyadan kelgan kalomni gapirsangiz, gapiring. Masalan, istivo deng, nuzul deng, bu shunga o'xshagan narsalar bu uluvga dalolat qiladi va shariat shu bilan keldi. Johillardan kimda kim o'ylasaki, annahu idza nazala ila sama'id dunyo kama akhbara as-sodiq, xuddi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xabar berganlari kabi dunyo osmoniga Alloh taolo agar tushadigan bo'lsa, arsh Allohning yuqorisida bo'lib qoladi-ku. Deydida. Arsh Alloh taoloning yuqorisida bo'lib qoladi-ku va Alloh taolo ikkita olamdan ikkita tabaqani o'rtasida o'ralgan bo'lib qoladi-ku, tepasida arsh, pastida yer.
alloh taolo xalqni ichiga kirib qoladiku deb nuzulni shuncha inkor qiladida ular. Ana shunday debsa fa qawluhu muxalifun li ijma'i salaf, buni gapi salaflarni ijmosiga muxalif bo'ladi, kitobi sunnaga muxalif bo'ladi. Bir kishi kelib turib Imom Ahmadga, agar Alloh taolo har kechani oxirgi uchdan birida dunyo osmoniga tushadigan bo'lsa arsh xoli bo'lib qoladiku, arsh xoli bo'lib qoladiku deganda Alloh arshni xoli qilmay tusha oladimi yo'qmi degan. Arshni xoli qilmay tusha oladimi yo'qmi, o'shanda jin bo'lib qolgan, yo'q desa kofir bo'ladi. Ha, tusha oladi desa o'zi inkor qilib turgan narsani isbot qilgan bo'lib qoladi. Demak bu narsani nima xulosa shu bo'ladiki, bu kayfiyatiga kirilmaydi buni. Alloh taolo dunyo osmoniga tushadi deyildimi? Dunyo osmoniga tushadi. Qiyomat kuni faslul qado uchun Alloh taolo keladimi? Alloh keladi. Va ja'a robbuka val malaku soffan soffa. Alloh keladi. Alloh keladi degani mahluqotlarni ichiga kiradi degani emas-ku bu. Alloh taolo tepadan ko'rinadi. Alloh taolo ko'rindi degani arshdan pastga o'tib ko'rindi deganimi? Masalan, Alloh taolo o'ziga o'zi xohlagandek o'zini zoti jaloliga loyiq holatda ko'rinadi. O'sha ko'ringan paytda ham arshdan yuqori Alloh taolo arshdan yuqori desak nima ma'no qiladi? Alloh taolo ko'ringanda arshdan yuqori holatda turadi, lekin ko'zlarga bemalol ko'rinadi deysa mumkin masalan. Bu hech buni kayfiyatiga umuman o'tish mumkin emas bu narsani. Alloh taolo dunyo osmoniga har kechani oxirgi uchdan birida tushadi, buni hadisda kelyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahih hadisda biz mana shu narsani isbotlaymiz. Kayfiyatiga o'tmaymiz. Istava alal arsh yoki qiyomat mavqifida faslul qado uchun Alloh taolo keladi. Qanday keladi? Arsh xoli qoladimi? Arsh Allohning tepasida qoladimi? Bunaqangi kayfiyatga o'tmaymiz. Lekin aniqki Alloh taolo hech qachon mahluqotlar mavjudotlarning ichiga kirmaydi. Va huwa ba'inun an xalqihi. Alloh taolo xalqidan ajralgan zot. Va qala Shayxul Islom Abu Usman Ismoil ibn Abdurrahman as-Sabuni aytadilar, men ustoz Abu Mansur al-Hamza Hamshazdan eshitdim. Ba'd rivoyati hadisa nuzul hadisini rivoyat qilgandan keyin yaqul aytadilarki, su'ila Abu Hanifa. Abu Hanifadan so'ralganda faqala yanzilu bila kayf. Alloh tushadi lekin kayfsiz, kayfiyatini bilmaymiz degan. Kayfiyatini aytmaymiz, Abu Hanifaning aqidasi bu. Yanzilu desa yanzilu amruhu, yanzilu rahmatuhu deb ta'vil qilish bu Alloh taolaning yanzilu degan gapini bu nima qilish? Inkor qilishga kiradi, sifatni inkor qilishga kiradi. Va innama tawaqqafa man tawaqqafa fi nafi zalik. Endi buni nafi qilishda to'xtagan odamlar to'xtab qolgani kitobi sunnat ilmini va ahvoli salaf ilmini ma'nolarini bilishi zaif bo'lgani uchun. Kitobi sunnani va ahvoli salafni bilmagani uchun to'xtamay hech narsa deyolmayman bunga. Masalan, yanzil robbina hal yanzil desa men bir narsa deyolmayman deb to'xtab qolgan odam maqtalinmaydi. To'xtab qolgan odam bo'ldi, uzr o'zi bilmagani uchun hech narsa deyolmadi deyiladi. Bu kitob sunnani dalolatini bilmagani uchun va salaflarning so'zini yaxshi bilmagani uchun. Validalka yunkiru ba'duhum an yakuna fawqal arsh. Shuning uchun ham ba'zilari Alloh taolaning arshdan yuqori bo'lishini inkor qiladi. Balki aytadiki, la mubayyin va la muhayyis deydi. Alloh taolo mubayyin, ya'ni xalqidan ajralgan ham emas va xalqi bilan qo'shilgan ham emas. La dakhilal alam va la kharijahu. Bu nima degani bu? Bu ikkita naqizni nima qilish? Nafi qilish degani. Ikkita naqizni yo jamlash yo nafi qilish. Ya'ni qanday qilib turib ikkita naqizni ham nafi qilamiz? Alloh taolo olamda ichida emas, tashqarida emas. Bu nima degani bu? Ha? Nimani sifati bu? Ma'dumning sifati-ku bu. La dakhilal alam va la kharijal alam bo'lsa, yo'q ekan deganida umuman. Olamda ichida ham bo'lmasa, tashqarida ham bo'lmasa yo'q degan. O'zi bizda bu olam bor va olamdan tashqari narsa bor. Boshqa uchinchi narsa yo'q. Alloh taolo yo'q ekan degan narsa chiqadi bu yerdan. Mana shu ular o'zlaricha tanzih uchun gaplardan noqislik kelib chiqadi. Mana bu gaplarni gapirgan odamlarni bal yaqul ba'zilari shunaqa deb aytadi. Fayasifunahu bi sifatil adam val mumtani'. Alloh taoloni yo'qlik sifati bilan va mumkin emas narsani sifati bilan sifatlab qo'yadi. Va ular Allohni o'zini u bilan sifatlagan ulu istivo alal arsh mana bular bilan sifatlamaydi. Aslida Alloh taolo o'zini o'zi ulu sifati bilan sifatladi, istivo alal arsh dedi, shu bilan isbotlasin bo'ldi, fissama dedi o'zini. Va yaqulu ba'duhum bihululihi fi kulli mavjud. Ba'zilari Alloh taolo har bir mavjudni ichiga tushadi. Buni kim aytadi buni? Buni hulul ittihodda aytadiganlar aytadi buni. O'sha botiniy aqidasidan o'tib ketgan odamlar ular. Hulul ittihodda aytayotgan botiniylar.
او يقول هو وجود كل موجود yoki bo'lmasa u har bir mavjudni vujudi deydi, ya'ni bu har bir vujudni vujud, bu ittihodni o'zi, ya'ni bu Alloh taolo degani o'sha olam Alloh deydi. Bu Mansur al-Hallojlar, Muhiddin ibn Arabiy, ibn Forizlarda aqidasi shu. Ular aytadiki kullul vujudni vujudi huwa Alloh deydi. Biz kimki agarda ma vahadalloha min vahidi, kim Alloh taoloni tavhid qilsa fa huwa jahidu deydiku, u inkor qilgan bo'ladi. Alloh degani o'sha vujud deydi. Men, sen, hamma vujud, hammasi vujudul mahluqot, vujudul xoliq, ka vujudul xoliq deydi. Ya'ni hammasining vujudi bir xil deydi. Ana shuni mana dahriylar, darvinizm aqidasini aytganlar, bular uni tabiat deydi, bular uni Alloh deydi. Farqi yo'q, ismda faqat farqi bor, ma'no bir xil. Ahli sunna val jamoa aqidasi, musulmonlar aqidasi nima? Alloh taolo xalqidan, maxluqotlardan, mavjudotlardan ajralgan. Va huwa ba'inun an xalqihi mustavin ala arshihi. Arshida istivo qilgan, arsh ustiga ko'tarilgan zot. Ya'ni maxluqotlarni, mavjudotlarni eng tepasi arsh bo'lsa, Alloh arshdan tepada degani. Ta'alallohu amma yaqulu zolimuna val jahiduna uluwan kabira. Alloh taolo zolim va bu inkor qiluvchilar aytgan gaplardan buyuk bo'lgan zot. Ya'ni bularni gaplari musulmon odamga to'g'ri kelmaydigan narsa bu. Ahli sunna val jamoa emas faqatgina. Balki ularning aqidasi yahudlarnikidan ham ko'ra buzuq. Chunki yahudlar Allohni yuqoridaligini tan oladi. Yahudlar jannat va do'zaxni, xoliq bilan mahluqni bir-biridan farqliligini aytadi. Xoliq boshqa, mahluq boshqa deydi yahudlar. O'sha uchun ham yahud va nasoralarning ayoliga uylansa bo'ladi. Ularni aqidasida ko'p narsalar to'g'ri, masalan, to'g'riligi qiyomatda bor deydi. Payg'ambarlarni tan oladi, Allohni Alloh deb tan oladi ular. Allohni Alloh deb tan oladi. Ammo mana bu botiniylar bo'layotgan bo'lsa, bularni buzuqligi, bularni aqidasi yahud nasoralardan ko'ra qancha yomon bularlik. Chunki bular Allohni yo'qqa chiqarib qo'ygan. Men Alloh, ma ana robbun, anta robbun, layta shi'ni mani robbu deb qani bilsam uni qaysimiz robb? Robb seni robb desam Allohga aytyapti, seni robb deyotgan bo'lsam men kimman? Meni robb deyotgan bo'lsak annal mukallafu, mukallaf qayerda endi? Kalla ketgan, ya'ni o'zi nima deyotganligini o'zi bilmaydi. Bunaqa odamlarga Umar roziyallohu anhuni ta'limoti kerak bo'ladi. Ushlab o'sha kallasiga durramini uraversa, hali bittasi shunaqa bo'lgani, mutashobihatlardan so'rab yurardi deb Umar, ey robbim shuni menga bir yo'liqtirgin degan ekan o'zi. Kim bir kuni masjidda o'tirganlarda bir majlisda kelib turib o'zi so'rab boshlagan. Mutashobihatlardan so'rab boshlagan. Senmisan o'sha palonchi so'rab yurayotgan, to'xta hozir javobingni beraman deb ushlab kallasiga durramini yasavergan. O'sha uravergandan keyin haligi odam aytganki, o'ldirsang yaxshiroq o'ldir. Agarda kallamdagi narsani chiqib ketdi deb urayotgan bo'lsang, chiqib ketdi degan. Keyin qo'yib yuborgan. Bundan keyin bunaqa narsa ikkinchi gapirmagan. Ularga mana shu o'shanaqangi bir nima kerak, ta'limot kerak bo'ladi. Va sayati li isbati sifati al-uluwi lillahi ta'ala ziyadatu bayan. Alloh subhanahu va taoloni uluv sifatini isbotlashlikda hali yana ham ortiqcha oshiqcha bayoni keladi. Shayx rahimahullohning ushbu so'zlarida muhitun bi kulli shay'in va fawqahu degan so'zda inshaalloh hali yana uluv sifati haqida gapga qaytamiz. Va sallallohu alayhi va sallam nabiyina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. والحمد لله رب العالمين